Bu sahnaga yetib kelish oson bo'lmadi. 18 yil oldin orzular bilan chiqqan edik. Bugun esa biz qaytdik. Mashhurlik uchun emas yoki qandaydir bir trend uchun emas. Shunchaki yurakda qolib ketgan gaplar, qalbimizda qolib ketgan gaplarni oxirigacha aytish uchun qaytdik. Agar bugun sizning ham qandaydir xotiralaringiz bo'lsa, yurakda qolib ketgan qandaydir gaplar bo'lsa, bugungi kechamiz sizlar uchun. 18 yil oldin orzular, havaslar bilan chiqqan edik. Bugun esa shuncha yilda hayot bizaga nimani o'rgatgan bo'lsa, shuni ko'tarib olib chiqdik. Shuncha yil ichida yiqil.